O'zingiz uchun ham yashang bu hayotda. Vaqt, umr juda qisqa. Hamma o'zingiz ehtiyot qiling, o'zingiz ehtiyot qiling deydi, lekin hech kim sizni ehtiyot qilaman demaydi. Qarang, sizni ehtiyot qilaman demaydi. Bir dard cheksangiz, o'zingizni joningiz og'riydi, o'zingiz qiynalasiz. To'g'ri, odamlar sizga dori darmon olib kelib, malham qo'yib davolashga harakat qiladi, lekin o'zingiz joningiz qiynaladi. Hadeb uy solish kerak, mashina olish kerak, xarajat qilish kerak, falonchini kamini bitkazib falon. Qo'ying. Bir nafasda joningiz kelsa hammasi qolib ketdi. To'g'ri, oila, bola chaqa, ota-ona, boshqa el, millat, xalqqa yaxshilik qilib xizmat qilish kerak. Sog' bo'lsangiz xizmat qilasizmi? Sog' bo'lsangiz ko'nglini olasizmi? Sog'lig'i uchun inson o'ziga e'tibor qilish kerak. Hammaga jon kuydirib, hammaga undoq qilishim kerak, bundoq qilishim kerak. O'zingizchi, o'zingiz. Sizga ham Alloh umr bergan-ku. Har bir